Demek bugün Kamina Toruki 6. kısım Guruhlaşlar yani tekrarsı Guruhlaşlar mazumuzu 2. dersi. Bugünkü dersimiz geometriye bağışlanadı. Yani geometrik masallarda hamasını birinci yetinliğinde körüp çıkamız. En köp düşerdiğin imtihandan savallar ya ki o'tgan yil uchgan, undan oldingi yil uchgan geometrik komentorkalarda masallarni, misollarni iloji boricha ko'proq ko'rsatishga harakat qilaman. Demak, birinchi misolimiz. Aylanada yotuvchi 20 ta turli nuqta belgilandi. Uchlari belgilangan nuqtalarda yotuvchi vatarlar sonini toping. Xo'p. Endi tasavvur qiling, aylana berilgan ekan. Aylana Endi mana shunda 20 ta nuqta olingan ekan. 20 ta nuqta. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ta. Misol uchun mana 20 ta turli nuqta belgilangan. Uchlari belgilangan nuqtalarda yotuvchi vatarlar soni nechta? Xo'p, vatar degan nima degani edi? Vatar, ya'ni ikkita nuqtani tutashtiruvchi kesma. Eng katta vatar diametri hisoblanadi, aylanadi. O'shaning uchun S bizda 20 ta nuqta bor. 20 ta nuqtani ikkitasi tutashtirilyapti. Demak, shundan hosil bo'lganini topamiz. Xo'p, 20 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytirilgan 18 faktorial. Demak, bu qisqartiramiz. 19 ko'paytiruv 20 taqsim 2. Xo'p, 20 bilan 10 qisqarsa, 20 bilan 2 qisqarsa 10 qoladi. 10 ni 19 ga ko'paytirsak 190 ta. Demak, 190 ta vatar o'tkazish mumkin ekan. 20 ta nuqta berilsa aylanadi. Tushunarli? Xo'p, keyingi misolimiz aylanadan olingan mana shu nuqta orqali vatarlar o'tkazish mumkin. Bu formula to'g'rimi? Bilamiz. N plus 1 1 taqsim 2. Xo'p, hech o'ylab ko'rganmiz mana shu formula qayerdan kelib chiqqan. Demak, bu ham komentorka mavzumizdan kelib chiqqan, ya'ni guruhlashlar formulasidan S. Xo'p, N plus 1 ta bor, to'g'rimi? N plus 1 ta yozaman. Va ikkita har doim ikkita nuqtani tutashtiravatar. O'shaning uchun ikki yozilar har doim teng. Xo'p, N plus 1 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytirilgan n plus 1 ayrilgan 2 faktorial. Tushunarli? Teng. Xo'p, demak, n plus 1 faktorial taqsim 2 faktorialimiz 2 ga teng. 2 ko'paytiruv n minus 1 faktorial bo'ladi. N minus 1 faktorial teng. Xo'p, endi shu yerda n plus 1 faktorial degani n minus 1 faktorial ko'paytirilgan n ko'paytirilgan n plus 1. Ya'ni shunga teng. Mana bu n plus 1 faktorialimiz mana shu ifodaga teng ekan. Tushunarli? Chunki bitta-bitta kamayib ketadi, ko'payib ketadi-da. Misol uchun boshida 1 ko'paytirib 2 ko'paytirib 3 deymiz-ku. Keyin va hokazo ketib oxirida n qoladi, n faktorial. Endi bizga shart sal boshqacha beryapti, ya'ni n plus 1 faktorial bo'lyapti. Keyingisi n minus 1 bo'lsa, keyin yana shunga 1 qo'shiladi, n bo'ladi, keyin yana 1 qo'shiladi, n plus 1 bo'ladi. O'shaning uchun shunday yoyilmasi bor. Xo'p, endi o'rniga qo'yadigan bo'lsak, n minus 1 bilan bu n minus 1 faktorini qisqaradi va qoladi natijada n ko'paytiruv n plus 1 taqsim 2 degan formula hosil bo'ladi. Ya'ni aylanada olingan n plus 1 ta nuqta orqali nechta vatar o'tkazish mumkin? Demak, mana shuncha vatar o'tkazish mumkin ekan. Tushunarli? Xo'p, keyingisi. 10 ta to'g'ri chiziqlar ko'pi bilan nechta nuqtada kesishadi? 10 ta to'g'ri chiziq ko'pi bilan.
Bunu doğru çizer. Misal için 10 da var eken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mana şu 10 ta doğru çizigimiz kesişkende en köp neşte noktada kesişer diye. Demek ki nokta degeni mana 2 ta doğru çizik kesişten hasıl bugün mana nokta hesaplandı mana bir. Ya ki 3 ta ya ki 4 ta vaqa göze 10 ta doğru çizik. Savol tushunarli bo'ldi menimcha. Xo'p, bu yoqni o'chirib turamiz. Endi yozamiz. 10 ta to'g'ri chiziq bor. Har 10 tadan ikkitasi kesishadi. Teng ekan bu. 10 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytiruv 8 faktorial teng. 8 faktorial bilan 10 faktorial qisqaradi. Shunda bunda 9 ko'paytiruv 10 qoladi. Taqsim 2. 2 bilan 10 qisqaradi 5 dan 9 kara 5 teng 45. Ya'ni 45 ta nuqtada kesishar ekan eng ko'pi bilan. Xo'p, 126-chi misol. Markazlari har xil nuqtalarda bo'lgan 5 ta aylana ko'pi bilan nechta nuqtada kesishadi? Markazlari har xil nuqtalarda bo'lgan 5 ta aylana eng ko'pini nechta nuqtada kesishadi? Hop, demak, 2 ta aylana chizib ko'raylik. Birinchi 2 ta aylana. Hop, 2 ta aylana eng ko'pi bilan nechta nuqtada kesishar ekan? Mana ko'rib turganingizdek, mana bitta nuqta, mana ikkinchi nuqta, ya'ni 2 ta nuqtada kesishar ekan. Hop, endi 3 ta aylanani olaylik. 3 ta aylanani. 3 ta aylana. Eng ko'pi bilan nechta nuqtada kesishadi? 3 tasi. Hop, sanab chiqamiz buni ham. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta. Demak, 6 ta kesishadi. Hop, 4 tasi. Misol uchun 4-inchisini ham shunday o'tkazsak. Hop, demak, birinchisi ta, 2 ta. Ya'ni 2 ta kesishganda 2 ta kesishyapti. Xo'p. Demak, 3 ta aylana kesishganda 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta. 6 ta nuqtada kesishyapti ko'pi bilan. Endi bunga umumiy formula tuzib olsak. Xo'p, masalan, A 2 u 2. Chunki bu o'rni almashadi. Demak, 2 faktorial taqsim 0 faktorial teng. Bu demak 2 ga. Xo'p, keyingisi A 3 ta kesishgan vaqt 3 u 2 teng 3 faktorial taqsim 1 faktorial teng ekan 6 ga. Demak, bu o'rin almashtirishga misol bo'lar ekan, ya'ni o'rinlashtirishga. Tushunarli? Faqat bu o'rinlashtirishga misol bo'ladi. O'rinni almashyaptida. Xo'p, endi bizdan so'rayapti 5 ta degan uchun A 5 u 2 teng 5 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytiruv 3 faktorial teng. Qisqartiramiz. 4 ko'paytiruv 5. Uzr, uzr, o'rinlashtirishda bu 2 bo'lmasdi. Faqat 3 faktorial bo'lardi. 3 faktorial. Qisqartirsak 4 ko'paytirib 5 qoladi faqat. 4 ko'paytirib 5. Bu demak 20 ga teng ekan. Tushunarli? 20. Endi markazlari har xil nuqtalarda bo'lgan n ta aylana ko'pi bilan nechta nuqtada kesishadi desa, umumiy formulasini yozib qo'yaman. AN teng AN n deb qo'yaylik mana. N faktorial taqsim N minus M faktorial. Mana. Markazlari har xil bo'lgan
5 ta masen de n ta aylana ko'p bilan nechta nuqtaga kesishadi desa, mana shu formulaga o'ziga qo'yib qo'ysak ham o'rinli ekan. Tushunarli. Hop, keyingi misol. Qavariq 8 burchakning diagonali nechta nuqtada kesishadi? Hech qaysisi 3 ta diagonal bitta nuqtada kesishmaydi deb faraz qiling. Hech qaysi 3 ta diagonal bitta nuqtada kesishmaydi deb faraz qilishimiz kerak ekan. Hop, qavariq 8 burchak. Keyin bir 8 burchak chizib ko'raylik. 1 2 3 4 5 6 7 menimcha 8 burchak bo'ldi-yu. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 7 burchak bo'lib qoldi. Keling 8 burchak chizsak, tasavvur qilishimizga osonroq bo'ladi. Sal bundayroq. Nechta bo'ldi? 1 2 3 4 5 6 7 va mana bunday qilib qo'ysak, mana 8 burchak bo'ldi. Burchaklarni qo'yib qo'yamiz. Mana bitta burchak, mana ikkinchi burchak, mana uchinchi burchak, 4 5 6 7 mana 8 burchak hosil bo'ldi. Qavariq 8 burchakning diagonallari nechta nuqtada kesishadi? Demak, diagonallari mana bu diagonallar hisoblanadi. Qavariq 8 burchak uchun. Mana. Xo'p, endi bunisi. Endi shu yerda e'tibor bering. Nechta diagonal chiqyapti bittadan? Ko'rdingiz-a? Bitta 3dan 4 ta diagonal chiqyapti. Keyingi 3ni ko'ramiz. Hop, keyin buni oq qilamiz. 1 ta 2 ta 3 ta 4 ta. Mana. Yana bitta de, bitta 3 dan 4 ta diagonal chiqdi. Hop, yana kesishtiramiz. 1 ta 2 ta 3 ta 4 ta. Yana 4 ta chiqdi. Bu uchta ham qo'yib qo'yamiz. Bitta, ikkita, ikkita, bu bilan uchta va to'rtta. Mana hammasi bilan shunday bitta uchdan to'rtta diagonal chiqyapti. Bitta uchdan to'rtta diagonal. Hech qaysi uchta diagonal faqat bitta nuqtada kesishmaydi. Hech qaysi uchta diagonal. Xo'p, demak, dastlabki holatga qaytaramiz. Mana kamroqni. Hech qaysi 3 ta diagonal. Savol. Hech qaysi 3 ta diagonal bitta nuqtada kesishmaydi deb faraz qiling. Buni hech qaysi 3 tasi bitta nuqtada kesishgan yo'q. Xo'p, buni qanday topamiz? Buni o'rinlashtirish va guruhlashga qo'yamiz. Nimaga deganda, chunki 8 ta 3 dan 8 ta 3 ta 4 tadan diagonal kesib chiqyapti. Mana shu 4 tadan diagonal mana kesishganda hozir mana 1 ta 2 ta 3 ta 4 ta. Mana. Va kesishyapti nuqta. 1 2 3 1 2 3. Xuddi shunday sanab chiqsangiz ham bo'ladi. 4 5 6 7 ta. Demak 7 ta ekan 2 ta 3 uchun. Xo'p, mana shuni hisoblab qo'yamiz hozir. X faktorial taqsim 4 faktorial ko'paytiro 4 faktorial teng 8 faktorial bilan 4 faktorial qisqaradi. Shunda surat qismimizda 5 ko'paytir 6 ko'paytir 7 ko'paytir 8 qoladi. Taqsim maxraj qismimizda 2 ko'paytir 3 ko'paytir 4 birda yozib o'tirmadim. 2 ko'paytir 3 bilan 6 qisqaradi, 4 bilan 8 qisqaradi, 2 tadan bo'ladi. 5 kere 2 10, 17 ga ko'paytirsak 70 ligi kelib chiqadi. Keyingi misolga o'tamiz. 2 ta parallel to'g'ri chiziq bilan berilgan
ikkita to'g'ri chiziq berilgan. Ulardan 4 ta, ikkinchisidan 3 ta nuqta olingan. Uchlari shu nuqtalarda bo'lgan nechta uchburchak bor deyapti. Juda ham qiziq misol bu. Diqqat bilan qarab turing. Chunki bizga kerak bo'ladi. Mana. İkkita paralel. Hop, mana shundan nuqta olinyapti, mana. Birinchisidan 4 ta nuqta olinyapti ekan. 1 2 3 4. Pastki qismidan 3 ta nuqta olinyapti. 1 2 3 ta nuqta. Hop. Endi bizga savol aytyapti. Uchlari shu nuqtada bo'lgan nechta uchburchak bor deyapti. Demak, uchburchak hosil qilish uchun bitta, ikkita yoki mana. To'g'rimi? Keyin bitta 3 bilan ko'rsating. Yoki mana bunday bo'lishi mumkin, yoki bunday bo'lishi mumkin. Ya'ni bu bilan nima demoqchiman? Xo'p, bizda yuqori qismimizdan bitta nuqtani tanlab olishimiz kerak. Chunki yuqori qismdan bitta tanlasak, yuqori qismdan bitta tanlaganimizda pastdan ikkita tanlashimiz kerak. Mana yuqoridan bittadan chiqadi, pastdan o'sha ikkitani tanlashimiz kerak. O'shani necha xil usuli borligini ko'raylik. Xo'p. Demak, yozib olamiz. 4 ta nuqtadan, 4 ta nuqtadan bittasini tanlashim kerak. Uni necha xil usulda amalga oshira olaman? Xo'p, 4 faktorial taqsim 3 faktorial. Bu teng bo'lar ekan 4 ga. Xo'p, endi keyingisi S 3 ta nuqtadan ikkitasini tanlashim kerak. Teng. 3 faktorial taqsim 1 faktorial teng 6 ta. Tushunarli? Chunki tepadan bitta olinyapti. Mana bitta nuqta olinyapti. 4 ta nuqtadan 4 xil amalga oshirish mumkin ekan. Xo'p, pastki qismidan 2 ta nuqta olinyapti. Demak, 3 ta nuqtadan ikkitasini tanlashda 6 xil usuli bor ekan. Xo'p, endi ikkalasini bir-biriga kombinatsiya kiritsak, 4 ko'paytirib 6, ya'ni 24 xil kombinatsiyada amalga oshirishimiz mumkin ekan. Tushunarli? 24 xil. Lekin bu bilan hali tugadi degani emas misol. Endi shu yerda bizda 3 qismi, ya'ni bitta nuqta pastdan olishimiz ham mumkin. Mana bunday o'qib qolish mumkin. Mana. To'g'rimi? Qiziq, ha? Pastdan bitta nuqta olsak, tepadan 2 ta nuqta olishimiz kerak. Bunday holat ham bo'lishi mumkin. Endi shunday holat bo'lib qolgan payt biz bunday yo'l tutamiz endi. S tepada 4 ta nuqtadan ikkitasini tanlab olishim kerak. Bu demak 4 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytirilgan 2 faktorial teng. Qisqartiramiz. Bunda 3 ko'paytirib 4 qoladi. 3 kar 4 12, 12 ni 2 ga bo'lsa 6 qoladi. Endi pastdan 3 ta nuqtadan bittasini tanlashimiz kerak. Demak 3 ta nuqtadan bitta nuqta tanlashimiz kerak. Bu pastki qism uchun mana. Mana shu yer uchun. Demak bu 3 faktorial taqsim 2 faktorial teng 3 ga. Xo'p, ikkalasini kombinatsiya kiritsak 6 kara 3 ya'ni 18 xil bo'lar ekan. Tushunarli? 18 ta. Bu ikkalasi uchun. Xo'p, demak ikkalasini qo'ysak 42 bo'lib qoldi. Xo'p, mana bu yerda qolib ketgan ekan. Mana bu qismda 3 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytir 1 faktorial bo'lib, mana taqsim 2 teng 3 bo'lish kerak. Shunda bu 4 ko'paytir 6 emas, 4 ko'paytir 3 bo'lish kerak edi. Ya'ni 12 xil. Demak, jami 3 burchaklar qo'shiladi endi. Agar tepadan bitta, pastdan 2 ta oladigan bo'lsak, 12 ta 3 burchak yasashimiz mumkin. Agar tepadan 2 ta nuqta olib, pastdan bitta nuqta orqali qilsak, 18 yasashimiz mumkin. Demak, jami yasashlarimiz 30 ta bo'lar ekan. B javob emas, to'g'ri javob A javob chiqar ekan. Tushunarli? Bunaqa misol ko'proq ishlaymiz, ko'proq yaxshi tushunib olamiz.
keyingi tutdagi misolimiz 135, ya'ni ushbu shaklda nechta turli to'rtburchak bor. Demak, buni sanab chiqamiz, demayman. Chunki sanab chiqsa vaqt ko'p ketib qoladi. Xo'p, shunaqa misollar kelsa nima qilamiz? Xo'p, eslaylik. Kalemni bunday qilib olaman. Mana bitta to'g'ri chiziq, xo'p, bu yoqda ham bitta perpendikulyar o'tgan chiziq. Mana. Yoki perpendikulyar chiziq deylik, mana. Perpendikulyar to'g'ri chiziq. Xo'p, demak, tepada nechta nuqta bor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta nuqta. Shu 6 tani belgilayman mana bu yerga. 1, 2, 3, 4, 5 va 6 ta. Bu yoqda nechta nuqta bor? 1, 2, 3 ta, demak, 1, 2, 3. Xo'p, to'g'ri chiziq hosil bo'lish. Nima bo'lish kerak? Uzr, to'g'ri chiziq deyapman, to'rtburchak hosil bo'lish uchun. Ya'ni bu pastga o'tish kerak. Bunisi bu tomonga o'tish kerak. Bu pastga o'tish kerak. Bunisi bu tomonga o'tish kerak. Mana to'g'ri to'rtburchak shu tariqa hosil bo'ladi. Tushunarli? Mana. 3 ta nuqta va mana. Buni yozishimdan maqsad tushuntirishimdan maqsad, ya'ni buni sanab chiqmasdan ikkinchi usuldan ketamiz. Ya'ni ikkinchi usul qanaqa? Ikkinchi usul emas, ya'ni S deb olaman. S 6 ta nuqtadan, 6 ta nuqtadan to'rtburchak hosil bo'lish uchun nechta nuqta kerak tepadan? Tepadan 2 ta nuqta kerak, chunki mana bitta, mana 2 ta nuqta bo'lsa, keling shuni ko'rinadigan rangda qizilda yozamiz. Mana bitta, mana 2 ta nuqta va pastdan ham 2 ta nuqta kerak. Agar mana shu 2 ta nuqtalardan to'g'ri chiziq chiqsa, shunda bitta to'rtburchak hosil bo'lyapti. O'shaning uchun S 6 yu 2 deyman. Ya'ni yuqori qismda 6 ta nuqtadan pastki qismda 2 ta nuqtadan olyapmiz. O'shanday kelib chiqyapti. Ko'paytirilgan S pastdan 3 ta nuqta, 3 ta nuqtadan 2 tasini olamiz. Sababi bu yoqdan 2 ta nuqtadan to'g'ri chiziq chiqsa, bu yoqdan ham 2 ta nuqtadan to'g'ri chiziq chiqsa va mana bu yerda hosil bo'lyapti, ko'ryapmiz? Mana. To'g'ri-to'g'richa hosil bo'lyapti. Xuddi shunday 6 ta nuqtani hammasini shunday qilib chiqamiz degani S 2 yu 6 degan. Tushunarli? Pastdagi 3 ta qismda ham hammasi 3 dan 2 talik qilamiz degani S 2 3 degan. Va shularni hisoblab qo'yamiz. 6 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytiruv 4 faktorial ko'paytirilgan 3 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytiruv 1 faktorial teng. Xo'p, qisqaradiganlar 4 faktorial bilan bu ketsa 5 ko'paytirib 6 qoladi. Demak, bun bilan bu ketsa 3 qolar ekan. Xo'p, qolgan narsani yozib qo'yaman. Chalkashib ketmasligim uchun 5 ko'paytirib 6 taqsim 2 ko'paytirilgan 3 taqsim 1. Xo'p, 2 bilan 6 qisqarsa 3 tadan 3 kar 3 9, 9 kar 5 45 ta. Demak, 45 ta to'g'ri to'rtburchak bor ekan. Tushunarli? Umumiy qilib aytadigan bo'lsak, S M ta nuqta 2 ko'paytirib S N ta nuqta 2. Har doim 2 bo'ladi, chunki 2 ta nuqta tutashtirish kerak. Bu umumiy formulasi ekan. Mana. Umumiy formula desak, mana shuni yozib olsak ham, yodlab olsak ham bo'ladi. Endi bu yerda M bilan N qayerdan keldi? Bu to'rtburchak uchun. MN. Xo'p. Mana bu yerda nuqtalar soni, ya'ni shundan shungacha bo'lgan nuqtalar soni bu yerda M. Mana bu yerdan shu yergacha bo'lgan nuqtalar sonimiz N. Bu yerda nuqta deganda mana bu yerlar ham kiradi. Mana bitta nuqta, ikkita nuqta, uchta nuqta. Tushunarli? Xo'p, mana bu N bo'ladi. N teng ekan bu yerda 3 ga hozir. 3 ga. Xo'p, M bitta nuqta, yana sanaymiz buni. 2 ta nuqta, 3 ta nuqta,
4 ta nokta, 5 ta nokta, 6 ta nokta. Demek m teng eken 6'ga. Xuddi shunday mana shu formulaga qo'yib qo'yaversa chiqaverar ekan. Formulaga kelib chiqishi mana asl mohiyat. Tushunarli? Hop, keyingi tipdagi misolga o'tamiz. Demak, quyidagi shakl yordamida nechta turli parallelogram yasash mumkin? Hop, yasash mumkin deb so'ragan ekan. Mayli. Buni ham o'shanday qilamiz. Parallelogram hosil bo'lish uchun tepadan 2 ta nuqta olishimiz kerak, pastdan ham 2 ta nuqta olishimiz kerak, to'g'rimi? Demak, S tepada jami 1 2 3 4 5 5 ta nuqta bor. 5 ta nuqtadan 2 tasini tanlashimiz kerak. Ko'paytirilgan. Pastdan 3 ta nuqtadan 2 tasini tanlashimiz kerak. Teng. 5 faktorial taqsim 3 faktorial ko'paytiruv 2 faktorial ko'paytirilgan 3 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytiruv 1 faktorial teng. Qisqaradigan 3 faktorial bilan bu qisqa qisqarsa 4 ko'paytiruv 5. Bu bilan 2 qisqarsa 2 ko'paytiruv 5, ya'ni 10 qoladi ko'paytirilgan. Qisqartirsak bundan 3 qoladi, demak jami teng ekan 30 xil yasash mumkin ekan. Tushunarli, xuddi to'g'ri to'rtburchakka o'xshagan. Xo'p, bu misolimiz tipi ham ketdi. Demak, keyingi tipdagi misolimiz ikkita parallel to'g'ri chiziqdan iborat bo'lib, ularni bittasidan 4 ta, ikkinchisidan 6 ta nuqta berilgan. Uchlari shu nuqtada bo'lgan nechta to'rtburchak mavjud deyapti. Xo'p, ikkita parallel olaylik, mana. Sal mana bu yoqdan olamiz. Mana ikkita parallel oldik. Xo'p, tepasi qismidan 4 ta nuqta olaylik. 1 2 3 4. Past qismidan 6 ta 1 2 3 4 5 mana 6-chi nuqta. Uchlari shu nuqtada bo'lgan nechta to'rtburchak yasash mumkin deb so'rayapti. Bizga to'rtburchak yasash deyapti, to'g'ri to'rtburchak emas. O'shaning uchun bu mana bunday hosil bo'lsa ham bo'ladi. Mana yoki mana bunday bo'lishi mumkin. Tasavvur qilyapmiz-a? Trapetsiyada bunday olib qarasa, ikkita parallel bo'lgandan keyin trapetsiya deb qo'ysa ham bo'lardi, mayli endi. To'rtburchak ekan. Xo'p. Endi e'tibor bersak, har ikkita nuqtada ikkita nuqta olmasdan boshqa iloji yo'q bo'lyapti, to'g'rimi? Tepadan 3 ta nuqta olganimiz yo'q. Mana bu bitta. Mana bitta to'g'ri to'rtburchak deb qarasak, misol uchun mana bunu bitta to'g'ri to'rtburchak deb qarasak, mana buni ham bitta to'g'ri to'rtburchak, to'g'rimi? Mana shular hosil bo'layapti ikkita nuqtadan. Tepasidan ikkita olinyapti, pastdan ikkita nuqta olinyapti. Bundan xulosa kelib chiqadi. Demak, S tepadan 1 2 3 4 ta nuqta bor. 4 ta nuqtadan ikkitasini tanlaymiz va shuni ko'paytiramiz. S pastda 6 ta nuqtadan ikkitasini tanlaymiz. Teng. 4 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytiruv 2 faktorial ko'paytiruv 6 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytiruv 4 faktorial teng. 4 faktorial bilan 2 faktorial qisqarsa 3 ko'paytirib 4 qoladi. 3 ga 4 12, 12 2 bo'lsa 6 ko'paytirilgan. 6 faktorial bilan 4 faktorial qisqara 5 ko'paytirib 6 qoladi. 5 ko'paytirib 6 30, 30 ni 2 ga bo'lsak 15. Demak 6 ni 15 ga ko'paytirsak 90 xil ekan. Demak 90 xil yasash mumkin. Endi savol tug'iladi. Nimaga 180 xil emas? Chunki uch burchakdan tepa uchun addinni, past uchun addinni olib qo'shgandik deb so'ragandingiz-a mana. Shunaqa savol bo'lib qolsa. Demak, hop, uch burchak misolini topib olaman. Mana, ha. Mana bu pastniki edi, bu tepaniki, ya'ni tepadan bitta olib pastdan ikkita olgandik bu uchun pastdan bitta olib tepadan ikkita olgandik, to'g'rimi? Endi lekin bu uchun unaqa qila olmaymiz. Sababi tepadan 2 ta, pastdan 2 ta olgandan keyin ikkalasi pastdan 2 ta, tepadan 2 ta olsak ham o'sha to'rtburchak hosil bo'ladi. Tepadan 2 ta, pastdan 2 ta olsak ham o'sha to'rtburchak hosil bo'ladi. Xullas, bundayda trapetsiya deganim. Mana bitta trapetsiya bo'lyapti-da. Mana shu trapetsiyani
Mana shunday belgilasangiz ham bu trapetsiya bo'ladi yoki pastdan boshlab belgilasangiz ham mana sariqda chizib qo'yaman. Buni pastdan boshlab belgilasangiz ham o'sha trapetsiya bo'ladi mana. Ikkovini yaqinlashtirdik. Ikkovi bir xil trapetsiya. O'shaning uchun buni qo'shmaymiz, ya'ni pastdan ikkita, tepadan ikkita adenoid bir xil bo'lib qoladi. Sabab mana shu uchun. Xo'p, keyingi tipda misol ushbu shaklda nechta turli uchburchak bor deb so'rayapti. Tushunarli? Xo'p, rasmda qaraymiz, rasmni kattalashtiraman. Rasmni o'ziga ishlaymiz iloji boricha hozir. Mana. Mana rasm, mana misol. Xo'p, belgilaymiz endi. Bitta uch chiqyapti. Bitta uch chiqyapti. Demak, pastdan mana shu bitta uch hammasiga umumiy bo'ldi. Boshqa uch yo'q. Yoki o'zimizcha bunday qilib keta olmaymiz. Buni belgilab, buni belgilab bo'ldi, bitta uch burchak hosil bo'ldi deya olmaymiz. Faqat bizda mana shu shaklda nechta deb so'rayapti. Demak, bitta tepada A uch bor. Demak, S bitta uch bo'lgani uchun 1 deb yozamiz. Bitta uch kerak emas hozir. Pastdan endi tepada bitta uch turgan bo'lsa, pastdan nechta uch tanlashimiz kerak? 2 ta uch tanlashimiz kerak-a? Demak, S. Demak, jami uchlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta 7 ta nuqta bor ekan. 7. Demak, 7 ta nuqtadan 2 tasini tanlashimiz kerak ekan. Teng bu degani. Xo'p, 7 faktorial taqsim ko'paytirilgan 5 faktorial. 5 faktorial. Va qisqartiramiz. 6 ko'paytiruv 7 qoladi. Shu 6 ko'paytiruv 42, 42 kelsa bo'lsa 21 ta. Hozircha endi mana bu uchun 21 ta. Mana bu qism uchun. Mana shu uchun 21 ta. Xo'p, endi mana bu qism uchun topamiz mana bu. Ya'ni bu uchun. Xo'p, pastda D dan E gacha nuqta nechta ekan? 1 2 3 4 5 6 7 ta. Xo'p, bu ham 7 ta nuqta bor ekan. Buni ham hisoblaymiz. S 7 yo 2. Chunki 7 ta nuqtadan 2 tasini olishimiz mumkin. Chunki uchburchak hosil bo'lsa, bunday tushadi ona. Faqat 2 ta nuqtaga tushadi, men ko'rib turganingizdek. Bitta 3 umumiy tepada berib qo'yibdi. Bu ham 21 bo'ladi. Keyingiz pastda ham B dan S gacha 1 2 3 4 5 6 7. Pastda ham 7 ta, bu ham S 7 yo 2, ya'ni bu ham 21 bo'lar ekan. Demak, 3 ta 21 ni qo'shsak 63 degan javob kelib chiqadi. Demak, 63 ta uchburchak bor ekan. To'g'ri javobimiz A javob ekan. Shu yerda ozgina tanaffus qilamiz. O'zi 34 minut, yarim soatdan oshib ketdi video. Xo'p, keyingi tipdagini keyingi videoga tashlayman.